17 Pro Max telefoniga, Nice Monkey brendiga tegishli. Тонировка li, 360 gradus ko'rinmaydigan стекло mizni qo'yib beramiz. O'zining ichida maxsus salfetkalari chiqadi. Mana shuni ochasizlar. Bemalol o'zinglar o'rnatsanglar bo'ladi. Mana tayyor. Quruq salfetka. Chang pang tushib qolsa olish uchun buni ustida qo'l salfetkasi bor. Qo'l salfetkani birinchi ochasizlar. Ekranni yaxshilab qo'l salfetkada birinchi tozalab olasizlar. Quruq salfetkada quritib olasizlar. Стекло ni olib, mabodo chang tushgan bo'lsa, shuni стекло ni o'zida bundoq qilib turib olib tashlasanglar bo'ladi. Bismillah. Ana. Past tomonni shuni qo'yib yuborsanglar bo'ladi. O'zi yopishib oladi. Mana qaranglar. Yopishtirish juda ham oson. Стекло mizni qo'yib oldik. 360 gradus тонировка li bo'ladi, qaranglar. Yondan umuman ko'rinmaydi. И плюс pastdan ham ko'rinmaydi, tepadan ham ko'rinmaydi. Nice Monkeyni kamera защита si ham xuddi o'zi shunaqa. Kamera защита ni o'zini ko'rinishi shunaqa, qo'l quruq salfetkalari chiqadi. Qo'lda quruqda yaxshilab artib olganlardan keyin наклейка lari bor chang olishi uchun. Shuni yopishtirasizlar shundoq. O'zi ishiladigan joyi bor mana. Shu yerdan shuni ochib, buni olib tashlab, o'rniga o'rni kamera защита sini shuni joylashtirsanglar bo'ladi, tayyor. Valya, to'g'ri. Bor yo'qligi bilinmaydi. Ixcham turadi, juda ham скромный, xudo xohlasa. Kimga shunaqa sifatli kamera защитный lar, стекло lar kerak bo'lsa, Telefon O'zbekga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Uy sharoitida bemalol o'zinglar o'rnatib olsanglar bo'ladi. 17 Pro Maxlarni ham xarid qilsanglar bo'ladi, o'rtoqlar. O'zlarini 16 Pro Maxlarni xarid qilib qoldik. Uni narxlab olib qoldik, o'rniga o'rni 17 Pro Max silver rangini qilib berdik. U 16 Pro Maximiz ham sotiladi mana. Holatlari ideal holatda, batareya yo'nqislari 100%. Doimgidek Telegram kanal ссылка sini qoldiramiz. Kirib, Telegram kanalga obuna bo'lib, to'liq ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi narxlar bo'yicha. Muddatli to'lovga ham xarid qilsanglar bo'ladi. Boshlang'ich to'lov pasport kopiya bo'lsa bo'ldi. Коробка dokumentlarni olib qolib, ichiga kodlarni qo'yib beramiz. Hammanglarni Telefon O'zi bu do'kondan kutib qolamiz. Bizdan uzoqlashmanglar.